Assalomu alaykum, YouTube kanalida bizni faol kuzatayotgan obunachilar. 3-update sanasida Toshkentga, Samarqandga dastlabkilarimiz chiqaryapmiz. Ko'chalarimiz holatini ko'rib do'stlar, endi uyg'onyapti. Hozirgi paytda olma, nok, bexa qo'rqmaslik ko'rasa, ko'chati bo'lsa, olib kelib yaqinroq ko'rsating. Mana bunaqa qilib endi nish uryapti, mana ko'rib do'stlar. Mana shu ko'chatlarda olinsa, xudo xolasa zo'r ko'karaveradi. Olma bor, nok bor, bexa bor, sotuvda o'zim ko'chatlarni qo'ygan. Buni ishonchli dehqonlardan olib beryapmiz. Ekalmaganlarga iltimos qilgani uchun kimga qanaqa mevali ko'chatlardan boq qilolmagan bo'lsa, mana hozirgi paytda sotuvda bor. Olmani 10 xilda oshiq narxi bor, nokni 2 xili bor, payvandagi yovvoyi nokda ham bor, keyin bexa ham bor. 100 dona ishonchli o'lik ko'chati ham bor. Nomerlarimiz 88 957 27 27 nomerlarimiz va shaqir salaxonlar jo'natyapmiz. Tog'liq joylar kechroq boshlanadi, shuning uchun bu tog'liq joyga kelyapti. Toshkent Bo'stonliqqa bu ko'chatlarimiz, Samarqandga ham kelyapti. Xudo xolasa mashg'ulotga yetkazib beramiz. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatishda davom etinglar. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa bizni kuzatishda davom etinglar.